bugun sunnat deb sahob qo'yadilar kala emib o'tiradilar chilimni nimasi bu kibr ming odob nol payg'ambarimiz alayhissalomni qilgan ishlarimi odobchi kimni qilgan ishi kamtarlik kimni qilgan ishi birovga do'q qilmaslik kimni qilgan ishi shuning uchun azizlar biz ha deb ko'rinishga emas ko'rinishimizni musulmon qilishga emas amalda musulmon bo'lishga harakat qilaylik qadrdonlar man shuning uchun jon kuydirib baqirib gapiryapman shuning uchun to'lib ketganidan bu narsa hamma o'zini oilasida bolasini no, ushlab qo'ysin o'zbekistonimizda sakkiz milliondan ba'zi birlar sakkiz yarim milliondan oshiq oila bor deydi kimdadir bitta kimdadir to'rtta kimdadir beshta bola bor shuni hamma sakkiz yarim milliondan oshiq oilani bolalari bilan qo'shilib o'ttiz besh milliondan oshdik ilohim yuz millionlardan oshaylik shu sakkiz yarim million oila hammasi bolasini ushlab qo'yolmaganligi uchun tarbiyasiga jon kuydirmaganligi uchun bolasi bilan ishi bo'lmaganligi uchun bugun fohisha ko'payyapti firibgar ko'payyapti o'g'ri ko'payyapti qotil ko'payyapti bosmachi ko'payyapti qumorvoz ko'payyapti alkash ko'payyapti va yana kimdirlar ko'payyapti agar bu narsalarga hammamiz kurashmasak qachondir birovni uyiga bostirib kirib yo o'ldirib yo o'ldirmasdan boyligini olib chiqib ketdimi eshityapmizmi ora orada ertaga siznikiga kiradi indinga manikiga kiradi bugun ko'chada urib yorib yuribdimi indinga sizni uradi mani uradi uni dardi sport shug'ullanadi jismonan baquvvat tan olamiz kuching zo'rsan san ho'p urib peyyapsan lekin kim aytdi sportni zo'ravonlik uchun zulm uchun birovlarni urib qo'rqitishlik uchun shug'ullanadideb qayerda o'qisangiz sport sog'liq garovi deb yozib qo'yilgan inson jismonan физический baquvvat bo'lishi uchun shug'ullansa bu ibodat nimaga xatni qur'onda zo'r turib berish uchun jismonan va iymonan quvvat kerak bu masjidda jumadan oldin kelib joylarni solish uchun quvvat kerak mana hozir shuncha soat suhbatda toliqmasdan o'tirishi uchun quvvat kerak millatni qo'riqlash uchun ayolimizni qo'riqlash uchun vatanni qo'riqlash uchun biz erkaklar baquvvat bo'lishimiz kerak shu uchun shug'ullansa bu, bu savob bo'ladi lekin zulm uchun zo'ravonlik uchun birovlarni qo'rqitish uchun shug'ullanayotganlar o'ziz uchun bilib turing shug'ullanishingiz harom siz uchun